replarimiz. Rep bo'lmasak ham sheplarimiz. Opa yarim kechasi sut qatorda nima qilyapti? Ukat qabriston mahallaga tashab qo'ying, tomog'im o'g'ilib qolgan. O'tiring xola, o'tiring. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom. Rushnoy tushirmabman. Bismillahirrohmanirrohim. Ukat ishlayman. Jon opa, iltimos tushun, men yo'nalishim o'zgarib qoldi. Men boshqa taraf bilan ketadigan olib qoldim. Uka mahallamga olib borib qo'ying. Tushing opa, iltimos tushing. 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 Jon opa, meni nimaga qo'rqitaveryapsiz? Atalam chiqib qoldi, mendan nima xohlaysiz? Befarosat buni eshiging etagimda qisib qoldi. To'xta desam to'xtamaysan.